Film real voqeaga asoslangan. Dmitriy Nagiyev, Mikhail Grivoy, Vladislav Tsenev, Yolg'izlik filmida. Ssenariy muallifi Anton Mus. Tasvirchi Anatoliy Semchenko. Продюсер Илья Шувалов. Бастакер Марк Дорбский. Asilmedia.net takdim etadi. Salom dada. Hech bo'lmasa bugun go'shakni ko'tararsiz deb umid qilgandim. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Siz uchun bir sovg'am bor. Sizga yoqadi degan umiddaman. Filip Sergeyevichdan uni sizga yetkazishini so'radim. Shu kunlarda u siz bilan uchrashmoqchi edi. U olib boradi. Dada, bilaman, mendan ranjigansiz. Bilasiz-ku, bu voqeada meni aybim yo'q. Oradan shuncha vaqt o'tdi. Butun umr gaplashmay yura olmaymiz axir. O'zingiz yaxshimisiz? Sizdan xavotirlanyapman. Keling, hech bo'lmasa shunchaki gaplashaylik. Dada, bu yana menman. Jonga tegayotganim uchun uzr. Go'shakni ko'tarasiz deb o'ylagandim. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz bilan. Sog' bo'ling. Rahmat, o'g'lim. Oyog'ing og'riyaptimi? Oqsoqlanyapsan. Xuddi begonadeksan. Do'stlaringni shunday qarshi olasanmi shu bilan, ha? Viktor Sanich. Bashang kiyinibsan. Ortiqcha oyog'ing bormi? Nima demoqchisan? Qopqonlarni aytyapman. Butun hovliga qo'yganman. Ayiqcha kelyapti. Ko'rganimdan xursandman. Men ham. Yovvoyi odamsan, yovvoyi. To'satdan keldi. Aylanib yurdi. Nima kerakligini tushunmadim. Senga o'rmonda nima kerak? Unga ham taxminan shu. Yo'q, u boshqacha. Bir zangi erkakni ana fermada g'ajib ketdi. Shuning uchun uni o'ldiraman. O'ldirasan? Ha. O'ldirib, keyin senga gilam sovg'a qilaman. Bu yerda o'zing ham shafqatsiz jonivorga aylanibsan.
odamlarga o'xshab gaplashib o'tirsak bo'lardi. Nima? Ketdik. Bor, men ortingdan. Nima bo'ldi? Nima bu? İki kişini ko'tarmaydi mı? Balkim balandlikdan qo'rqarsan. Siz ishni bilmayman. Qo'ysang-chi. Bolalikda qayiqdan uloqtirishgan. Suzasan deyishdi. Men suzmadim. Hozir suvdan qo'rqaman. Bilmasdim. Bo'l, yursang-chi. Senga qoyil, do'stim. Boplabsan. Seni hurmat qilishni boshladim. Panjangni ber. Juda yaxshi. Barakalla. Xo'sh. Mana. Tug'ilgan kuning bilan. Voy bo. Buni qara. Bu. Bu seniki masa? Yo'q. Bu attammi? A? Ha. Ha. Vitya, iltimos qilaman, boshlama, xo'pmi? Iltimos. Kel, bironta qadaq so'zini ayt, bo'l. Balki o'g'ling bilan gaplashib olish vaqti kelgandir. Nima deysan? O'ylayapman. Doim shuni o'ylayapman. Hech o'zimni o'zgartira olmayapman. Vitya. O aybdor emas. O'sha voqeada uni aybi yo'q. Buni o'zing juda yaxshi bilasan, to'g'rimi? Unda nega uni o'zingdan itaryapsan? Bu hullagan joyga o'z xohishing bilan kelding. Bu yerda o'zing o'tiribsan, hammani haydab yubording. Hech kim bilan gaplashmayapsan. Meni itim bor. Keyin quyonlaring bu yerda daydib yurgan qotil ayiqni ham qo'shib qo'y, ha? Uni otib tashlayman. Kuldirding. Xo'sh. Jiddiy mavzularni tilga olma. Seni iltimos. Bo'pti. Meni sog'lig'im uchun. Xo'p, oldik. Buni nimadan tayyorlayapsan? Nima, nimaga buni beryapsan? Qorningiz ochganida yeb olasizlar. O'zim tayyorladim. Qaynatilgan. Bunaqa sotilmaydi. Hammaga salom aytib qo'y. Keyin yana ko'rgani kelib tur. O'g'lingga qo'ng'iroq qil. Bo'pti. Xayr, og'ayna. Men rahmat. To'g'risi tushunmadim. Nega huquqshunos bo'lishni xohlading? Hech qachon bunga qiziqmagansan. Bu senga hech qachon yoqmagan. Demoqchimanki, sudyaning o'g'li huquqshunos bo'ladi-da. Bu bo'lmagan gap. Sudyalar avlodim. Dadasi sudya bo'lganim uchun o'g'li ham sudya bo'lishi mutlaqo shart emas. Hayotda qaysi ish ma'qul bo'lsa, shu ish bilan shug'ullan. Senga nima yoqadi?
Haqiqatda o'zing uddalaydigan, kech bo'lmasa shunisi. Iste'doding bor. Bilaman bu hobbi kasb emas. Bugun oyim tushimga kiribdi. Osmondan bizni kuzatyapman dedi. Xursandligini aytdi. Bizda hammasi yaxshiligidan. İkimizni ham ishimiz bor. Meni ham tushimga ko'p kiradi. Men eski oilaviy albomimizni ko'rdim. Sen bilan bironta suratim yo'q ekan. Faqat chaqaloqligingda yalang'och tushgan rasming. Bu muammo emas. Hozir bajaramiz. Biroz siljing. Seni yaxshi ko'raman. Men ham dedi. Miltig'inga meni o'q-dorilarim to'g'ri kelmayapti. Buni qayoqdan bilay? To'g'ri kelmadi. Bo'pti, opaytida hal qilaman. Bo'pti. Tayyor musan?
Boris yok. Doktor. Yok. Yok. Boris. Ayık gitti. Onu haydab yubordi. Onu sen korkuttin. Thank you.
Ana, diploming uchun. Ha. Qoyil. Onang faxrlangan bo'lardi. Ha. Hozir bizni ko'rib turibdi. Bo'ldi, sen uchun. Rahmat, Filip amaka. Kechagina bolalar bilan hovlida yugurib, futbol o'ynardi. Hozir unga bir qara. Yo'q, rost. O'z o'g'lingni diplom bilan tabriklashni o'ylaganmiding? Juda yaxshi. Kechagina qo'limda ko'tarib yurardim. Seni istmang boradi. Yaqinda bo'lgandek. Bo'pti yigitlar, men aytaman. Diplomlarni o'g'lim hamma oladi. Qanday yo'l bilan bo'lsa ham. Unaqa diplom, bunaqa diplom. Vaqtida olding. Muhim qarorlarni esa ko'pchilik qabul qila olmaydi. Sen qaror qabul qilding. Dadil qaror. Ham ahmoqona. Moskvada qolish o'rniga jonajon shahringa qaytyapsan. Aynan shunday. Yosh bola emassan, kap katta odamsan. Jasurliging uchun, keyin yoshliging uchun, kuching, qobiliyating uchun ichmoqchiman. Sen uchun o'g'lim, tamomlaganing bilan. Rahmat, dada. Bir maslahatingiz kerak edi. Gapir. Eshitamiz. Boshlash uchun hech nimam yo'q. Nega endi diplomchi? O'g'lim. Filippda boshlash uchun nima bo'lgan? Menda nima bo'lgan boshlash uchun? Senga shuni aytaman. Sen advokatsan. Advokat bo'l. Uni o'z bu kasbda eng yaxshisiga aylan. Vladik, bir soniyaga bunga shubha qilsang, bu ishni tashla. Birovni o'rnini ham egallama. Bironta yerto'lada studiya och. Suratga oladigan. Odamlarni rasmga ol, pasportgami yo badavlat oilani qiziga uylan. Bo'pti. Albatta, shunisi doim oson bo'ladi. Osonroq bo'ladi. Vitya, nima deyapsan o'zi? Quloq sol. Bittagina yagona o'g'lingga ishida birinchi qadamni tashlashga yordam berish uyat emas, yomonlik ham emas. Shunisi bilan yordam beryapman. Aynan shu gapim bilan vazirga, o'rinbosariga qo'ng'iroq qilib, uni ishga joylab o'tirmayman. Uni qanotini sindiryapsan. Kasbimizda zinadan sakrab o'ta olmaysan. Har bir pilla poyadan o'tish kerak. Bu hammasi tajriba, bilim degani. Odamlarning hayoti aynan shunga bog'liq bo'ladi. Ikkita pilla poyani o'tkazib sakrasang bo'ldi, bo'shliq bo'ladi. Juda oshirib yuboryapsan. Shafqatsizlik qilyapsan. Bu noto'g'ri. Nega menga aql o'rgatyapsan? Doim menga o'rgatasan, doim. O'zingnikini tarbiyala. Oldin farzandli bo'l, keyin tarbiyala. Undan keyin menga o'rgat. Boblading. Qoyil qoldirding. Rahmat. Rahmat senga, do'stim, qadirdonim. Shunday davom etsang, biz ham janjallashib qolamiz. Thank you.
Seshanba kuni tushlikdan keyin qo'ng'iroq qilasan. Mendan deb aytasan. Mayli. Rahmat, Filip amaka. Qo'ysang-chi, deyarli hech nima qilmadim. Dadam hech nima qilmadi. Siz esa to'g'ri yo'lni ko'rsatdingiz. Vlad. Undan xafa bo'lmasliging kerak. O senga yordam bermoqchi, shunga urinyapti. Faqat buni u o'zi xo'sh, o'zi bilganidek qilyapti. Axir undan imkonsiz narsani so'ramadim-ku, Filip amaka. Bu o'zi uni tamoyillari. Doim shunday odam bo'lgan. Oying vafot etgach yanada qat'iylashdi. Dadam ayolini dafn etdi. Men esa onamni. Bunday hissiyotlarni taqqoslab bo'lmaydi. O'zbek tilidagi tarjima filmlarni tomosha qilmoqchimisiz? Unda aslmedia.net saytiga tashrif buyuring. Dada, kechiring, gapingizni bo'ldim. Ish bo'yicha, ishimda nima bo'layotganini bilasizmi? Hammasi joyida, ishlayapman. Xo'sh. Yur. Voy seni. Aha, to'g'rimi? Mashinangizni bir necha kunga olib turmoqchiman. Mijozim boshqa shaharda. Borib kelaman. Rahmat. Nimaga rahmat, o'g'lim? Hali senga hech nima demadim. Meni mashinamni olaver, o'g'lim, demadim-ku. Uzoqdagi mijozni nima qilasan? Mana qara. Professional bilan havaskor. Meni hamma mijozlarim yonimda. Ha, professional. Men esa mijozni tanlamayman. Unga yordam kerak, men yordam beryapman. O'rnimda unga yordam bermasmidingiz? Otangni nozik tomonini bilasan. Vijdoni. Shoh dada va mot.
senga mashina yo'q. Otangni mot qilishdan saboq chiqarasan. Atay yutqazdim. Siz bilan boshqa shaxmat o'ynamayman. Alo oğlum, qaro odamdek kitobni quchoqlab uxlab qolibman. Dada, kechiring. Bu mashina qarshimdan chiqib qoldi. Hech nima qila olmadim. Tushunmadim. Takrorda, Vladik. Dada, avtohalokatga uchradim. Senga hech nima qilmadim. Menga ha, men yaxshiman. Ha, lekin mashinada bola yig'layapti. Rulda kim? Meni eshityapsanmi? Meni eshityapsanmi deyapman. Ha, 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 ha. O'zingni qo'lga ol, Vladik. Rulda kim? Ko'rinmayapti, dada, men bilmayman. Hozir qayerdasan? Shaharga kirishdi. Ko'prikka yetmasdan. Shundam. O'sha yerda qol, kech qayoqqa ketma. Tezda yetib boraman. Men ismim Viktor Gradov. Yo'l transport hodisasi haqida xabar bermoqchiman.
Bu senga bog'liq. Hammas senga bog'liq. Vitya. Ayol o'lgan, bu endi modda degani. Bundan tashqari uni qarindoshlari yo'q. Voyaga yetmagan bola yetim qoldi. Bolaga nima bo'lgan? Hammas joyda tirik. Vasiylik idoralari shug'ullanyapti. Sen bilan shuncha yildan beri tanishmiz. Birga 1000 yil ishladik desa bo'ladi. Xo'sh. Uni qutqar demayapman. Himoya qilma, yo'qlama. Lekin sen butun tergovga to'g'ri yo'nalishni bera olasan. Sinchkovlik bilan, rasmiyatchiliksiz, yosh yigit qamoqda axir bu bo'lmaydi, bo'lmaydi. Vitya, bu bilan sud shug'ullanadi. O'g'ling aybdor emasman dedi. Tekshiruv yakunlansin, keyin ko'ramiz. Axir meni bilasan. Aybi bo'lmasa qamamayman. Bunga qanday dosh beryapsan? Iste'foga chiqaman. Nima, aqldan ozdingmi? Bu senga kerakmi? Sudyaning o'g'li. Tergov ostida bo'lishi. Bu noto'g'ri, bunday bo'lmasligi kerak. Sudning qarori chiqmadi-ku. Iste'foni qabul qilishmaydi. Qabul qilishadi. Hammani almashtirsa bo'ladi. Lekin bu yerga qayta olmaysan. Nima qilasan? Otamning uyini qurib tugataman. O'sha yerda xo'jalik bilan shug'ullanaman. Baliq tutaman, ovga boraman. Va nihoyat it boqib olaman. Kechir. Eng so'nggi tarjima filmlar faqatgina aslmedia.net saytida. Men gaplashmoqchi edim. Qayoqqa ketyapsiz? O'rmongami? O'rmonga ketyapman. Nima gaping bor edi? Sud bo'ladi. Ha, bilaman. Dada, menga yordamingiz kerak. Qanaqa? Siz sudyasiz? Men sobiq sudyaman. Menimcha, Vadik, o'zingni erkaklardek tutmayapsan. Men aybim yo'qligini yaxshi bilasiz-ku. Ikkita mashina to'qnashganini bilaman. Ulardan birini sen boshqargansan. Meni o'g'lim. Yosh ayol o'lganini bilaman. Jajji bola onasiz qolganini ham. Mana shularni bilaman. Hozir qarshimda baquvvat bug'u turganini ham bilaman. U yordam bering, dada deb yig'layapti.
Şularını bilemem. Bilemem tamoyillaringiz bor. Ama o'g'lingizni qamashlari mumkin. Ha, mumkin. Shunaqasi ham bo'ladi. Demak, fikringiz shunday. Meni fikrim. Bunday holat ro'y bermasligi uchun biron nima qilishim kerak edi. Bu kadar uzoqqa bormasliging kerak edimi? Charchasang rulga o'tirmaslik kerak edi. O'tirsang sekinroq, hushyorroq haydashing, nimadir qilish kerak edi. Bunday holatni oldini olish uchun. Menimcha siz xafasiz xolos. Butun dunyodan ishsiz qolgansiz. Lekin bunda men aybdor emasman. Shunaqami? Oyimni vafotida ham aybim yo'q. O'zingizni burchakka siqib qo'yyapsiz. Hech nimani ko'rmayapsiz, hech kimni eshitmayapsiz, o'z bilganingizdan qolmayapsiz. Bolani taqdiri bilan shug'ullan. Erkak bo'l. Meni taqdirim mushim emasmi? Erkak bo'l. Himoyam ostidagi gumonlanuvchini ishiga muhandislik ruhiy tekshiruv natijalarini qo'shishni so'rayman. Albatta, biz tanishib chiqdik. Marhamat, bering. O'rganib chiqdingizmi? Ha. Advokatni dalillarga e'tiroz yo'qmi? Yo'q. Mutaxassislarning xulosasiga ko'ra, himoyam ostidagi insonning ruhiy va jismoniy harakatlari me'yorida bo'lgan. Trasologik ekspertiza natijalari taqqoslaganda, Gradovni qarshisidagi mashina bilan to'qnashuvni oldini olish imkoni yo'qligi aniqlandi. Janob sudya, tekshiruv natijalariga hech kimda e'tiroz yo'q. Qurbon bo'lgan bevosita Gradovni mashinasi oldidan chiqqan. Ayblovchilar u to'qnashuvni oldini olish imkoni bo'lgan deb hisoblayapti. Janob sudya, tekshiruv xulosalariga ko'ra, shu jumladan muhandislik ruhiy tekshiruvlar ushbu holatni hamma tafsilotlarini inobatga olib, himoyam ostidagi fuqaro avariyani oldini ola olmasdi. To'qnashuvga chap bera olmasdi. Gradov Vladislav Viktorovichni aybsiz deb topishni so'rayman.
Dada, avto halokatga uchradim. Dada, kechiring. Bu mashina kutilmaganda qarshimdan chiqib qoldi. Biroq nima qilishga ulgurmadim. Senga hech nima qilmadim. Ha, men sog'man. Ha, lekin ana u mashinada bola yig'layapti. Asilmedia.net en songi tarjima filmler makoni. Vladik, oğlum, bu sen misin? Ha, dada. Oğlum. Bu menman. Dada, qo'ng'iroq qilgan edim. Doirada emas dedi. Ha. Keyin Filip amakim aytdiki, jin ursin yomon narsalarni o'ylabman. Meni hammasi uchun kechiring, iltimos. Yo'q, yo'q, yo'q. Meni kechiring. Yo'q, yo'q, Vladik. Sen meni kechir. Sen meni kechir. Sen oldingda aybdorman. Siz uchun yaxshi bir xabar bor. Va nihoyat uyga xaridor topildi.
Boltiq bo'yidan bir oila. Ular uni sotib olishmoqchi. Gaplaringni tushunmayapman, o'g'lim. Dada, kechiring. Hammasi bunday tugashini xohlamagandim. Şu atrofda köprik var. Köprik bo'lishi kerak. Köprik. Köprik.
Kamma tursun, sud kelyapti. Hukm o'qib eshitiriladi. 1205-12 sonli jinoiy ish bo'yicha hukm. Gradov Vladislav Viktorovich 1991 yılda tug'ilgan. U Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksi 264-chi moddasining 3-chi qismida ko'zda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanmoqda. Guvohlarning ko'rsatmalari va ish materiallarida mavjud bo'lgan boshqa dalillarni uyg'unlashtirib, sud quyidagi xulosaga keldi. Yuqoridagilardan kelib chiqib, sud qaror qiladi. Gradov Vladislav Viktorovich 264-chi moddaning 3-chi qismida ko'zda tutilgan jinoyatni sodir etishda dalillarni inobatga olib, aybsiz deb topilsin.
film asilmedia.net saytidan yuklab olindi. Menga qara. Sen o'sha ayg'inga o'xshab. Sen ham qo'ng'irsan. Bu yerdagi uyinga kirib olib g'azablanyapsan. Axir bir-biringizga o'xshaganingiz uchun unga qarshi urush e'lon qilding. Xizmatga xayrli kun. Siz ne eshityapman? Qanday yordam bera olamiz? Men ismim Viktor Gradov. Men hozir ...121-trassadaman. 97 kilometr. Bu yerda yoqilg'i quyish shoxobchasidan keyin o'rmon yo'liga darvoza bor. Yordam bering, iltimos. Ketyapmiz, kuting.
Tezkor muolaja bo'limi, 315-chi palata, 3-chi qavat, liftdan chiqdi. Rahmat. Oo, salom. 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 Qachon kelding? Hozir keldim. Yaxshimi? Dam olyapti. Qurolidan zararlangan. Mutaxassislarning aytishicha, o'qi qo'l bola bo'lgan. Oting porohni ko'p qo'shgan. Otganida esa qurol portlab, ko'zlarini to'r pardasi jiddiy zararlagan. Hammasi yaxshi bo'ladi, deyishdi. U bilan gaplashib ko'raman. To'g'ri, hozir unga shu kerak. Vlad. Ha. O'zing yaxshimisan? Fikringdan qaytmadingmi? Juda to'g'ri. Jiddiy qaror, erkakniki. Filipp amaki, otam haqida. Harakatlarim uchun javob berishim kerak. U biladimi? Yo'q, hozircha yo'q. Ma'qullasa kerak. Qo'rqmayapsanmi? Xo'sh, to'g'ri qilyapsan. Rahmat, Filipp amaki. Bora qol. Men seni ko'ryapman, o'g'lim. Yashil ko'ylakdasan, topdimmi? Topdingiz. Yaxshimisiz? Ko'rganingdek tirikman. Ko'rman. Ko'rib turibsan. Shifokor operatsiya yaxshi o'tdi dedi. Bir necha haftada ko'ra boshlaysiz. Bu quvonchli xabar, Vladik. Men o'sha o'rmonda bir necha marta o'limdan qoldim. Har safar men jonimni topshirayotganda oldingda qarzdorman deb o'yladim. Nimalarni bera olmadim, nimalarni ayta olmadim. Dada, hammasi yaxshi, ishoning. O'shanda senga yomonlik qilishni xohlamagandim. Himoya qilishni istadim. Sen baxtli bo'lishingni juda xohlardim. Odam bo'lib ulg'ay dedim. Odam bo'ldim. Dada. O'g'lim, bo'l, gapir. Yaxshi ko'rsataman. Qanday ko'rsatasan? Hech nimani ko'rmayman-ku. Janoblar, bo'ldi, yetar. Bog'lashga borish kerak. Yo'q, o'g'lim. Sen oldin gapingni ayt. Dada, kelsangiz o'zingiz ko'rasiz, xo'pmi? Vladik. Noshitsan deb aytganmidim? Hozircha yo'q. Masha, bugun ko'rinishingiz juda chiroyli. Qayerdan bildingiz? His qilyapman. Yangi atir sepsiz. Bu men uchun deb o'ylabman. Keling, biron joyga boramiz. Ehtimol borarmiz. Hazillashmadim. Xo'sh, jonajon uyga ham keldik. Xush kelibsan. O'zing yura olasanmi? Qani.
Mana korgani keldik. Hozir keldik. Salom dada. Salom o'g'lim. Dada, tanishing bu bu Danya. Bu meni babam mı? Salom. Salom. Nima yerib ketdingmi bobojon? Xo'sh, oyog'ida dadil turadigan erkakni tarbiyalading. Ko'rdingmi? Endi men ham yordam beraman. Dada, sizda hammasi yaxshimi? Nima deding, o'g'lim? Yaxshimisiz? Bo'ldi. Tur, ketdik. Ketdik, ketdik. Yura. Qo'lingni ber. Boboyni oldiga bor. Uyimizdan nimani ketib kelyapti? Ha, sizga ko'rsatmoqchi edim-ku. Qo'yil o'g'lim. Shuncha g'am alam. Shifoxonadan keyin xursandman.